Agar uyingizda faqat non bilan kartoshka bo'lsa, men sizlarga hozir ajoyib retsept aytaman. Как раз o'zi shu narsa bor edi, faqat nonli chips bo'ladimi bu? Birinchi bo'lib turib kartoshkani po'stlog'ini archamiz. Ha, bu kartoshkani po'stlog'ini u yarmini archib tashlayapsiz-ku, bu nima qoladi keyin? Aka, bitta удар maslahat, siz hech qachon sunnat qilmang, birodar. Undan so'ng bitta qalampir olib, И bu kartoshka bilan non o'zi faqat третий лишний lekin, aka. uni to'g'raymiz. Manimcha, hammani uyida ikkita dona tuxum bo'lsa kerak. Uyda emas, o'zimiz bilan olib yuramiz lekin, но uni ishlatib bo'lmaydi. Bularni sal keyinroq qo'shamiz. O'ziznikini qo'shib yuboring, maniki o'zimga kerak hali. Ну, uyda sariyog' bo'lmasa lekin uyatda. Да, ebi saryog'siz uy uymi? Qo'shing yana Kolumbiyan sitrus mevalaridan, Dubayda bananlardan qo'shing siz ham. Bittadan ozgina sinab qolamiz. Yana bizga piyoz, укроп va ketchup, mayonez kerak bo'ladi. Bular kam, брат, sosiska ham qo'shing orasiga. Shularni hammasini qo'shamiz va ajoyib osh tayyor. Ketchup qani, buni tuxumi qani, qayerdan kelib qoldi go'sht, qoshiq qayerdan keldi? He. Aka, siz non bilan kartoshkadan osh qildingiz, man sizga bitta piyozni o'zidan shashlik qilib beraman, keling oldimga.